Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan 12 santimetrlik va 10 santimetrlik bagetlardan qalinligi turli bo'lgan bagetlardan yasashlarini ko'rib chiqamiz. Mana do'stlar, bagetlarimizni kesib oldik. Patolochni karnizlari bilan hamma xilni kesdik. Hozir kesganlarimiz turlarini ko'rsatib chiqaman. High-tech variantdan 4 ta rangdan tayyorladik. Ikki chet tilla o'rtasi seriya 10 santimetrliklardan ham 12 santimetrlik bir xil gulliklardan ham tayyorladik. Ana endi asosiy sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz mana shu karnizimizni ko'rsangiz hozir. Hamma karnizimiz 56 santimetrdan kesilgan hozir. Hammasi bir xil kesilgan. Mana shu 8 xil karnizimizdan. Buni e'tibor beradigan joyimiz mana. Hozir 48 santimetr ish qolyapti do'stlar. 48 santimetr. Demak, 56 santimetr bagetimizni kessak, 48 santimetr qolganda bizning bagetimiz ikki chetidan 4 santimetrdan kichrayapti do'stlar. Karniz tayyorlaymiz. Mana buni ham 2 millimetrdan ikki chetidan qoldirganmiz. Sababi pоворотga yopishganda karniz yorilib qolmasligi uchun. Mana endi keyingisi 10 santimetrlik bagetimiz 56 santimetr kesilgan, 52 santimetrga tayyor bo'lgan. Demak, bunda 2 santimetrdan ikki tomondan kichraygan. Xuddi shu naqshda 12 santimetrligini ko'ramiz. 56 santimetr kesilgan, ikki tomoni 51 santimetr qolgan. Demak, bunda ikki chekkasidan 2,5 santimetrdan kichraygan. Mana hozir 51 santimetr patolochni karnizimizni qo'yadigan bo'lsak, bunga ham xuddi shunday yon tomonidan 1 millimetr 2 millimetrdan joy qoldirganimiz sababi ikki chekkasiga xalaqit bermasligi uchun. Demak do'stlar, 10 santimetr 12 santimetrliklarda 2,5 santimetrdan ikki chekkasidan kichrayapti do'stlar. Bu baketimizda esa ko'proq 4 santimetr 4,5 santimetrdan kichrayapti. Qiya kesilgan hisobiga, sababi bu baketimiz qalinroq. Shuning uchun ichi kichikroq qoladi. Ana endi do'stlar, hisob kitobida adashmaslik uchun yana bitta aytib o'tib ketaman. Ko'pincha bizda ishlatiladi 2 metrlik karniz deraza va eshiklar uchun. Agar siz bunaqa baget ishlataman deganingizda 2 metrdan hisoblab olib qo'ysangiz baget karnizda sizga ikki chetidan 4 santimetrdan kichrayib 192 santimetrga qolib ketadi karnizingiz ichi. Bunaqa turdagilardan ishlatayotgan bo'lsangiz agar bu turlardan 2 metrlik karniz olsangiz baget hisoblab chetidan rasxotini chiqarib tashlaganimizda 195 ga tayyor bo'ladi. Shuning uchun sizga chesti 2 metr qolsin desangiz, tayyor 2 metr qolsin desangiz, bu turdagi bagetlardan 2,10-2,8 santimetrdan hisoblab olasiz. Bu turdagi bagetlardan 2,5 santimetrdan hisoblab olsangiz o'lchamlaringizda hech qachon adashmaysiz.